qishloq xo'jaligi mamlakatimiz iqtisodiyotida muhim o'rin tutuvchi soha hisoblanadi. Keyingi yillarda tarmoqni rivojlantirish, ilg'or texnologiyalarni sohaga keng jalb etish, mahsulot turini ko'paytirish, yerlarning unumdorligini oshirish borasida ko'plab chora-tadbirlar belgilanib, dehqon fermerlar uchun qator qulayliklar yaratib berilmoqda. Yig'ilishda dastlab qishloq xo'jaligida g'alla yetishtirish, agrotexnik tadbirlarni o'z vaqtida va sifatli o'tkazish, yuqori hosil olish uchun mavjud imkoniyatlardan samarali foydalanish, bu yo'nalishdagi muammolarni hal etish bilan bog'liq masalalarga e'tibor qaratildi. Albatta, yil-yilga o'xshamaydi. Qishloq xo'jaligi xodimlari, dehqonlar, fermerlarning oldida katta-katta masalalar turibdi. Biz juda katta qarorlar qabul qildik. Birinchi marta O'zbekiston tarixida qishloq xo'jaligi mahsulotlar narxini oshirishga juda katta davlat byudjetidan pul berdik. Daromad nuqtai nazardan, manfaat nuqtai nazardan katta ish qilindi, lekin buni o'z vaqtida joy-joyiga qo'yish uchun nimalarga biz e'tibor berishimiz kerak? Hozirdan viloyatlarimizdagi, har bir rayonimizdagi 4 ta rahbar oziq-ovqat xavfsizligi mahsulotlarini narx-navosi, sifati va eng katta masala javobgarligi. Agar biz kelgusi yilga mana shu narx-navoni eksportimizni o'ylasak, hozirdan harakat qilishimiz kerak. Qishloq xo'jaligida kun sanaydi hamma narsa. Ekilgan narsa ham, parvarish qilayotgan narsa ham bir kun ham g'animat. Bugun respublikamiz bo'yicha 64 ming gektar maydonlarda g'alla rivojlanishi kutilganidek emas. Jumladan Toshkent viloyatida qariyb 10 ming gektar, Jizzaxda 12 ming gektar, Surxondaryo, Qashqadaryo, Buxoro va Namangan viloyatlarida 6-7% maydonlarda shunday holatlar mavjud. Ayniqsa To'rtko'l, Jalolquduq, Koson, Qarshi, G'ozor, Muborak, Nishon, Xatirchi, Chus, To'raqo'rg'on, Payariq, Qiziriq, Mirzobod, Begobod, Piskent tumanlarida 12-15% ekin maydonlarida g'alla rivojda orqada qolmoqda. Buning asosiy sababi viloyat va tumanlardagi 4 ta sektor rahbarlari tomonidan fermerlarning g'allani oziqlantirish va sug'orish yuzasidan nazorat bo'shashtirib yuborganidan dalolatdir. Ayniqsa mart oyining 1-yarmida yog'ib o'tgan yomg'irlar ayrim tajribasiz fermerlar va hokimlarda endi g'allani sug'ormasa ham bo'ladi degan fikrga olib kelgani ham g'alla rivojiga salbiy ta'sir ko'rsatmoqda. Yetarli suv mavjudligiga qaramay g'allani bahorgi sug'orish ishlari Toshkent viloyati, Jizzax va Samarqand viloyatlarida asossiz kechikayotganini bugun nima bilan izohlash mumkin? Ayniqsa Paxtachi tumanida 1600 gektar, Kattaqo'rg'onda 2500 gektar, Pastdarg'onda 4000 gektar g'alla maydonlari suvsizlikdan nihollar nobud bo'ldi. Joylardagi hokimlar va irrigatsiya tizimi rahbarlari suvdan samarali foydalanish ishlarini to'g'ri tashkil etmagani oqibatda g'allaga berilgan suvning katta qismi boshqa ekinlarga sarflanmoqda. Eng yomoni suvning 25-30% zovurlarga oqizib qo'yilgan. Bu degani shuncha suv yo'q, qor yog'madi deyapmiz. Bu kimga yarashadi bu? Ertaga odamlar nima bilan boqamiz? Agar o'zini hurmat qilgan o'sha fermer daromad qilaman desa, g'allasiga hozir qarash kerak. O'zini hurmat qilaman degan hokim agar dunyo qarashi bo'lsa, mana hozir chorva, paranda, baliqchilik nima bilan boqamiz buni? Shuningdek, g'allaga mahalliy o'g'it chiqarish bo'yicha vazifalar ham o'lda-jo'lda bajarilyapti. G'alla maydonlarining har gektariga kamida 5 tonnadan mahalliy o'g'it solmagan fermer qanday qilib kutilgan natijaga erishishi mumkin deyildi yig'ilishda. Bu masalaga mas'ul bo'lgan joylardagi idoralar rahbarlari o'z faoliyatiga loqaydlik bilan yondashmoqdalar. Yig'ilishda g'alla maydonlarini begona o't, zang kasalligi va hasharotlardan himoya qilish, buning uchun zamonaviy vositalardan keng foydalanish, g'allani oziqlantirish, o'z vaqtida sug'orish bilan bog'liq barcha agrotexnik tadbirlar atroflicha muhokama etilib, zaruriy tavsiyalar berildi. G'alla o'rimiga 2 oy qolganiga qaramay, mavjud 3400 ta yuqori unumli kombaynlarning 70% dan ortig'i hali ta'mirlanmagani ta'kidlandi videoselektorda.
Yig'ilishda muhokama etilgan navbatdagi masala chigit ekish ishlarini sifatli amalga oshirish bilan bog'liq yo'nalish bo'ldi. 2018 yil hosili uchun 1 million 71 ming gektardan ortiq maydonga chigit ekiladi. Bu o'tgan yilga nisbatan 135 ming gektarga kamdir. Joriy yilda 90 santimetrli sxemada 234 ming gektarga yoki o'tgan yilga nisbatan 2 barobar kam maydonga ekiladi. 60 santimetrli sxemada esa 526 ming gektar yoki o'tgan yilga nisbatan 46 ming gektarga ko'p va qo'shqator usulida 311 ming gektar yoki 69 ming gektarga ko'p maydonda chigit ekiladi. Davlatimiz rahbari bu boradagi yangi tajribalar xususida o'z fikr mulohazalarini bildirar ekan, chigit ekish mavsumini qisqa muddatda o'tkazish, to'liq va sog'lom ko'chat undirib olish, chigit ekish atrayatlarini tashkil etish, texnikalar tayyorgarligi, ishchi xizmatchilar uchun sharoitlar yaratish, yoqilg'i moylash, mineral o'g'it mahsulotlari ta'minoti bilan bog'liq ko'plab masalalarga alohida e'tibor qaratdi. Davlatimiz rahbari Respublikamizning barcha hududlarda 15 aprelgacha chigit ekish ishlarini yakunlash va 25 aprelga qadar to'liq nihol undirib olish yuzasidan mutasaddilarga tegishli topshiriqlar berdi. Shuningdek, paxta va g'alla yetishtirishni moliyalashtirish, hisob-kitob tizimini to'g'ri yo'lga qo'yish borasida ham aniq choralar belgilab berildi. Joriy yil paxta hosili uchun ajratilgan imtiyozli kredit 6 trillion so'mni tashkil etib, bu o'tgan yilga nisbatan 3 barobar ko'pdir. Ta'kidlanganidek, ilgari bunday imtiyozli kredit aniq yo'nalish bo'yicha ajratilib, fermer o'z pulini mustaqil sarflay olmasdi. Endi esa kreditlarni taqsimlash fermerlarning buyurtmalari asosida tuman darajasida hal qilinadi. Unumdor tomorqa yerlardan samarali foydalanishni tashkil etish yana bir muhim masala. Afsuski, bugungi holat mutlaqo talabga javob bermaydi. Bu borada mahalliy hokimliklar hamda O'zbekiston fermer, dehqon va tomorqa yer egalari kengashi faoliyati qoniqarsiz darajada, dedi davlatimiz rahbari. Prezidentimiz ayni masalani Buxoro, Navoiy va Samarqand viloyatlarida shaxsan o'rganganini aytib, aksariyat aholining katta tomorqasi bo'lsa-da, yerga hech narsa ekmagani, bu borada uquv va xohish yo'qligi, hokimlar va sektor rahbarlari odamlarni daromad olishga o'rgatish ishlarini yetarlicha olib bormayotgani ta'kidlandi. Yig'ilishda ko'rilgan barcha masalalarni o'z vaqtida sifatli amalga oshirish bo'yicha mutasaddilar, viloyat hokimlari, sektorlar rahbarlariga aniq topshiriq va ko'rsatmalar berildi. Davlatimiz rahbari tomonidan bank xizmatlarining ommabopligini ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risida qaror qabul qilindi. Hujjatda banklar faoliyati samaradorligini oshirish va ularda xizmat ko'rsatish tizimini takomillashtirish hamda iste'molchilarning huquqlarini himoya qilish bo'yicha keng qamrovli vazifalar belgilangan. Tafsilotlar muxbirlarimiz sharhida. O'zbekiston jadal sur'atlarda o'z taraqqiyoti uchun eng muhim sohalarni tubdan isloq qilishga kirishdi. Endilikda mamlakat iqtisodiyotini liberallashtirish, aholini ish bilan ta'minlashdagi harakatlarning dastlabki natijalari alohida e'tiborga loyiq. Bu yaqinda mamlakatimizda bo'lgan Xalqaro valyuta fondining ekspertlari tomonidan berilgan xolis baho edi. Haqiqatan ham mamlakatimizda isloq etilmayotgan sohaning o'zi yo'q. Iqtisodiyot, ta'lim, sog'liqni saqlash, madaniyat va boshqa ko'plab tarmoqlardagi o'zgarishlar samarasiga barchamiz bevosita guvoh bo'lmoqdamiz. Bank moliya sektori ham bundan mustasno emas, chunki zamonaviy bank tizimisiz mamlakat iqtisodiyotining barqaror yuksalishini tasavvur etib bo'lmaydi. Shu bois ham yurtimizda bank sohasini yanada isloq qilish va barqarorligini oshirish, aholi hamda xorijiy investorlarning unga bo'lgan ishonchini mustahkamlash, axborot kommunikatsiya texnologiyalarini keng qo'llagan holda ko'rsatilayotgan bank xizmatlarining turi va ko'lamini oshirish bo'yicha keng qamrovli islohotlar amalga oshirilmoqda.
Bugun respublikamizda 28 bank, 30 mikrokredit tashkiloti va 46 lombard, shuningdek 104 lizing tashkiloti faoliyat olib bormoqda. To'g'ri, so'nggi yillarda mazkur sektor samaradorligini oshirish, uning aholiga, tadbirkorlik subyektlariga yaqinligini ta'minlash bo'yicha keng ko'lamli chora-tadbirlar amalga oshirildi. To'lov tizimlari takomillashtirildi, kredit berish masalalarida sezilarli ishlar qilindi. Ayniqsa, xorijiy valyuta konvertatsiyasi masalasida tub o'zgarishlar bo'ldi. Lekin bank tizimidagi ayrim muammolar, ya'ni kredit berishdagi vakolatlarning haddan tashqari markazlashib ketgani, sarmoya olish uchun arizalarni ko'rib chiqish mexanizmlarining murakkabligi, tijorat banklari tomonidan mikrokreditlarni berish amaliyoti yo'lga qo'yilmagani, mikrokredit tashkilotlari va lombardlardagi foizlarning yuqoriligi, bank kartalaridan naqd xorijiy valyutani yechib olishdagi cheklovlar va bankomatlarning yetishmasligi, zamonaviy to'lov tizimlarining mukammal emasligi kabi muammolar aholi va tadbirkorlarning haqli e'tirozlariga sabab bo'layotgan edi. Davlatimiz rahbarining bank xizmatlarini ommabopligini ta'minlash bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar